Yoningdan vang vang o't ketaversin. Sen mana shu yashashni, mana shu yashash mazzami? Qara, men mazza qilaman. Albatta. E, ha, bitta joying bitta narsa bo'lib qolsa mashinada, bu narsani topolmaysan. Ayoling bor, ovqat yeyman desang, og'zingga tutyapti. Yeyapsan, qorning ochganda to'q bo'lyapti, hojatga kiryapsan, cho'milyapsan, yuvinyapsan. Bu ne'mat, zo'r ne'mat. Qara, To'ppa to'g'ri. Bo'g'ilmasligi sekin sekin keladi. 50 yoshga kiribman shunaqa qilib. 50 yosh hazil emas bu. Mana dadam 90 ga kiribdi. Shashilma, Xudodan qolma, izlan, oyatni o'qib yur. Oyatni o'qishda ish ko'p. Og'zingda oyat bo'lib yursinda, Xudo taolo yo'lingni ravon qilib ketyapti. 3 million 200 ming oylikka ishlayman men. Yeti otaveradi bizni qora qozonimizga. Jichcha, jichcha, jichchadanda jichcha, o'sha hisob kitob qo'ygan Xudo taolo. 200 dollar topdim. Ha, bugun mazza qilib mos ichaman, qurut yeyman, kolbasa yeyman desang, u bo'lmaydi. Yaxshi ovqat yersang, yersang, oshqozoning shunaqa kasal bo'lib qoladi. Yaxshi ovqat yeyishni xohlab qoladi. Hozirgi ovqat jichcha, go'shti ozligi uchun mazali. Ko'chadagi ovqatdan jichcha, bemazali. Ko'chadagi ovqatni mazaligi bor, lo'g'itib pulingni oladi. Go'sht ko'p. Go'sht ko'p. O'shaning uchun qancha bo'lsa uyda olib kelib yeyishni o'rgan. U ayoling bilan hamjihatlik qilib yesang, bilaging to'ladi. Xudodan so'rasang, farzand beradi. Farzandni Olloh beradida, Ollohdan so'ra. Olloh beradi bu farzand. Sen o'zingcha o'zing yaratib qo'ymaysan. Olloh bersa yaratadi u. Mana shunaqa motivatsiyalarni ol o'zingga. To'g'rida? Hop, to'ppa. Dadani boru, yuragi bilan gaplashing, dadajonim. Nima gap? O'zi bilan gaplashing, dada bilan gaplashing, maza qilasiz. Dadangiz zo'r odam. Dadangiz bilan gaplashing.